Hey, sekinroq. O'zingni bos, yigitcha. Sendan askar tayyorlayman hali. Harbiy xizmat nizomining birinchi qoidasini bilasanmi? Jangchi harbiy xizmat hayotining barcha mashaqqatlari va cheklovlariga sabot bilan dosh berishi shart. Choyshabni ol. Albatta. Shirin tush degin. Ha. Ey, ey, ey. Nima qilyapsan? Joyingdan qimirlama, qimirlama deyapman. O'zingni bos, tinchlan o'g'lim. Bo'la qolmasin, Tinchlan. Voy, nima qilyapsan? Xo'sh, nima deyotganding? Bas qil. Tinchlan. Nizomda mashaqqat va Qo'yvor. cheklovlar haqida nima deyilgandi? Ha? Nima? Qo'yvor, Qani badbaxt. esingdami? Esingdami? O'ldiraman seni. Bo'ldi, u yog'ini o'zing tekislab olasan. Ana, mana shu kostyumdagi. Nima bo'lyapti? Voy, nima gap? Nega qiz Bo'ldi, bola deyin jam. olyapsan? Dam olavering. Yaramas. Hozir o'zim sochingni qiltishlab tashlayman. Axir bu afg'on guruhi jalvas. Qani? Qani bo'l, Ha, bo'l. Nima? Ha, nima gap?